Akalar Fardin akam ishxonalariga kelganmiz. Robot sexiga Ramazonga aksiya qilib yubordim deyaptilar. Robotlarni. Hormi? Assalomu alaykum. Fardin aka. Nechi puldan qilib yuborsan endi aksiyada bular? Tayyor bitgan ha bular. Tayyor, ishlagan, urinmagan. Chirigi yo'q, kelib ko'rishaveradi. Bu 3 ga 3 robotimiz. Nechi pul endi buning narxi? 3 million qilib beramiz. Qalin profili listi 1.3. Listi 8 gacha qalin. Ko'rib olishaveradi. Bunisi-chi aka? Bu 4 ga 370. Buni listi-chi? Lista 09. Yupqa lekin profillari hamma yaxshi. Ko'rib olishaveradi kelib. Ma'qul kelsa narxi 4,5 million. Bu ham bu qo'l mehnati jicha ishlagan, chiripri yo'q, profillari listi qalin, kesaklari ham qalin. 310 ga bo'yi 350 eni. 2,5 millionga berib yuboramiz. Shu kesaklari ham bor, hamma yo'q ichida. Hamma yo'q ichida. Foydalaniladi. Bu qo'l mehnati dorvozamiz 350 ga 358 eni. Bo'yi 350. 4,5 million. Listi nechilik bular? Listi 1.3. Profili ham yo'q, yaxshi, chirigi yo'q. Ko'rib olish, kesaksi ham yaxshi. Tayyor oboradi, qo'yadi, bo'ldi, ishlatadi. Foydalanadi. O'zlaring ham tayyor qilib, o'zimiz zakasiga chiqarib berasizlar. Noldan yasab, nima xohlasa, o'shani chiqarib beriladi. Ali birovdan olib sotish yo'q, o'zlari Fardin akam ishlab chiqarishlari shu yerda bemalol zakasilar ham bo'ladi. Hozir bu qo'l mehnati. Ha, bu high-tech, 2 qavatli robot. Bu nechilik lista bo'lyapti aka? 1.8 likda bo'lyapti. 1.8 likda. Nechiga nechi bu общий? Bumi 330 ga 350. 2 qavat, ikkinchi qavati endi bosiladi lista, sabab mana chang hamma ishlar tugab bo'lgandan keyin oxirida ikkinchi qavatini bosiladi. Klient zakasiga qarab faqat zakasiga ishlaymiz. Nechi pul endi bu hozir? Ular kvadratini 1 million 300 mingdan qilib beramiz, obunachi. High-techni. High-tech 2 qavat. Mana 12-8 kesaklari hamma yo'q yaxshi. Bu oddiyroq ekan bu. Bu pechat darvozamizni qalini chaspayligi. Tayshvelli kesaki 8 ga 8, tevasi 8 ga 6 bo'ladi. Hamma yo'q pishiq puxta bo'ladi. Listi 1.3 bo'ladi, tevasi lazer bo'ladi. Sizdan nechi puldan nechi pulgacha hozir darvoza? 400 mingdan 700 minggacha. Lekin iloji boricha yupqa ishlatmaymiz. Qalin narsaga iloji boricha qalinga zakas olamiz. Yupqa qilganimiz yo'q. Bitta robotmi yo perilla? Perilla, naves, bunaqa kachalemi, eshik tagiga turadigan skameykami? Hamma yo'q. Hamma yo'q qilinadi o'zi. 13 metrgacha beustun naves qilib beraveramiz. 2 qavat, 3 qavatli naveslarni bunday Lexal'limi? Qanchalaylar bormi, divan bormi, profildan nima bo'lsa, akam yasab beradilar. Temir sohasi borki, temir sohasi borki, aloqaga chiqaverasizlar. Xohlasa xalq xizmatidamiz. Bunaqa firmalarmi, hali naveskami, hamma yo'q bor. Ko'rib, ular tevasi Lexan bo'ladi, aytda chiroyli taxtalar qatiriladi. Lekin bo'shagan paytlarimizda qilinyapti, hozir zakaslar yaxshi, xudoga shukr. Pastda raqamlarni qoldiraman. Hozir Farg'onadamiz, Farg'ona Marg'ilondamiz. Fardin akam nomerini pastda qoldiraman. Aloqaga chiqib zakas ham bo'ladi. Like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar.